assalomu alaykum Men psixolog nilfar Yusupova man. man. sizlar bilan g'oyibona yuz ko'rishib turganimdan bag'oyat baxtiyorman barchangizga bugun qandaydir mavzu bo'yicha gapirib bermoqchiman. emasma mana o'zimiz haqimizda gapirib bermoqchiman chunki mana bizga bergan e'lonlar bo'yicha har bir inson ko'pincha tushunmaydi qaysi qatga qanday yo'nalish bo'yicha ekanligi e'lonlarimizda mana kuzatgan bo'lsangiz alohida o'zingiz haqingizda bilib olmoqchi oilangizda katta o'zgarishlar yoki o'zingizni ichki hayotiy savolingizga javob bo'lmoqchi bo'lsa biz bilan yuzma yuz ko'rishishga va alohida to'lovlar narxi yozilgan mobodo siz uzoq joyda bo'lsangiz bir necha kilometr uzoq joydasiz lekin biz tarafga kela olmaydigan bo'lsangiz unda siz klik orqali ellik to'qqiz ming so'm to'lab bir soat biz bilan gaplashasiz va kerakli savollaringizga javob olasiz xudo xolasi agar mobodo siz bu yaqin atrofda toshkent shahrida bo'lsangiz imkoniyatingiz bo'lsa biz bilan yuzma yuz Ə, kelishib gaplashib o'zingizni ichingizda chiqqan savollarni noldan to o'ntagacha ya'ni hayotingizdagi jumboqlar kelisha olmagan munosabatlar yoki o'zingizni nima xohlashingizni bilmayotgan bo'lsangiz yoki sizdagi qaynona kelin munosabatlari turmush o'rtoq munosabatlari yoki o'qishda yo farzand tarbiyasi bo'yicha gaplashmoqchi bo'lsangiz bemalol qo'ng'iroq qilib biz bilan yuzma yuz suhbatlashib bizning ofisimizga kelib ikki soat shug'ullanishingiz mumkin albatta u ikki soatda siz ancha muncha narsalar olasiz chunki yuzma yuz gaplasha olasiz diqqat e'tibor faqat sizga qaratilgan bo'ladi sizni o'rganib sizni birinchi eshitamiz va biz ustozlardan olgan bilimlarimiz hamda o'zimizni hayotiy tajribalarimizdan kelib chiqib asoslangan holda sizga javob berishga harakat qilamiz biz albatta sizni siringizni sir saqlaymiz chunki biz psixologmiz biz insonlarni qanday javob berishni va ularning kimligi biz uchun judayam sir tutilishi shart va bu muhimdir undan keyingi yana bir guruh bor Mabodo vaqtingiz yo'q lekin sizda kun davomida qandaydir savollar tug'iladi ertalab turdingiz kayfiyatingiz yaxshi lekin sizda o'zingiz tushunmagan qandaydir savollar tug'iladi siz fortuna psixologiya kanalini a'zo bo'ling va u guruhga kiring u guruhdagi tartib intizomga rioya qiling bizda tartib intizomda bu chat emas bu qizlar bolalar tanishadigan chat emas bu guruhda o'n besh yoshdan oltmish besh yoshgacha insonlar bor biz u guruh a'zolari bilan tanishdik gaplashdik va bir muddat tanaffus e'lon qildik chunki biz yangi dasturlar bo'yicha ishlayapmiz u mutlaqo tekin bir kunda ikkita savolga ikkita javob olishingiz mumkin hamda mavzularni ham kuzatib borasiz albatta mavzularni biz birinchi bo'lib o'sha guruhga tashlaymiz va onlayn orqali jonli gaplashamiz mana sizga har uh, birini tushuntirdim endi keyingi uh, e'lonimiz yigirma birinchi oktyabrda onlayn o'quv kursi yigitlar va erkaklar uchun alohida chunki yigitlar va erkaklarimizning o'zining sirlari o'zining dunyoqarashlari bor bu haqda o'zimiz uh, ular bilan alohida suhbatlashamiz to'lovlar bo'lgach yetti kun davom etadi 21 oktyabrdan start oladi 200 yuz ming so'm o'zimizni pulimizda ayollar va qizlar uchun esa 10 kun davom etadi unda ham ayollarimizni qizlarimizning o'zini ichidagi tushunmagan yoki qidirib topa olmagan o'zini savollari bor mavzulari bor faqatgina mavzular o'tmaymiz bizar u uh, onlayn kursda o'rgatamiz qanday qilib o'zini qadr qimmatini oshirish qanday qilib o'zini savollariga tez o'zi javob olish qanday qilib ishda işte, va biznesda va pullar psixologiyasini tushunishi va qilib qaysi yo'nalish bilan yengilroq jumboqlarga chap berib o'tib ketish haqida ma'lumotlar beramiz albatta yigitlar va erkaklarga 7 kunligi 200 ming so'm qizlar va ayollarda 10 kunligi hisobiga bu 250 ming so'm lekin bundan hech qachon afsuslanmaysiz atigi 250 ming so'mga 250 ta savolingizga javob olish bu buqadar yaxshi o'rtog'ingizga savol berasiz u o'rtog'ingizning sizdagi oilaning tajribasiga yo'q maslahatini foydalanib ko'rib qosh qo'yaman deb o'q chiqarib qo'yishingiz mumkin yoki kattalardan so'rasangiz kattalarning darsliklari maktablarda psixologiyadan dars berilmagan ular o'zini hayotiy tajribasidan aytadi qanchadir joyida haqiqatdan to'g'ri keladi lekin bu degani mukammal javob emas mukammal javobni faqatgina siz o'zingizga yoqqan uning mehnatini hurmat qilgan psixologga to'lov to'lab olasiz yoki mutlaqo tekin fortuna psixologiya guruhiga a'zo bo'ling o'sha şey, guruhda ham savol bersangiz bo'ladi man u guruhdan iltimos qilganman ya'ni mutlaqo tekin fortuna psixologiyadagi onlayn javob uh, javob uh, savollarimiz nimani talab qilaman hech qachon biron bir muxlis savol bersa psixologga hech qachon boshqa bir inson uning savoliga tahlil berish mumkin emas biz uni tezlikda udalit qilamiz va spam beramiz chunki yonida turgan yoki eshitib turgan savoliga kimdir boshqacha javob beraman deb u insonni muammosini olovlantirib yuborishi mumkin man shu şu guruhdan shuni talab qilaman boshida bizada guruh ochganimizda tushunmovchiliklar bo'ldi hatto shunaqa tushunmovchiliklar bo'ldi biz ularni spam qilishga majbur bo'ldik manga savol beruvchiga javob berdimmi hech kim o'rtaga tiqilish kerak emas chunki man o'sha insonga vaqt ajratib qo'ldan kelguncha javob beraman lekin o'rtaga tiqilib o'zini fikrini o'zini izohini etishga ruxsat bermayman savol javob shuki muxlis o'zini o'sha muxlis o'zini savoliga javob topa olmayotgan inson o'quvchimi katta odammi farqi yo'q uning savoliga javobni bizdan oladi lekin unga guruh a'zolari umuman izoh qilib tahlil qilib undoq qiling bundoq qiling degan narsalarga man ruxsat bermayman chunki savol beruvchi bu guruhda psixolog bilan har kuni kun davomida 20 kun davom etadi yana 10 kunga tanaffus bo'ladi har oyni boshida ochiladi 20 kun davom etadi 21 birinchi числоdan o'n kun birinchisigacha tanaffus elib yopib qo'yiladi nega unday sababi o'sha şey insonlar savoliga javob olgan insonlar mavzular bilan tanishgan insonlar buni 10 kun davomida dam olib hazm qilish kerak to'g'rimi chunki biz hammamiz bolalikdan o'tganmiz o'smirlikdan o'tganmiz ba'zi birlar hali ham bola ba'zi birlar hali ham o'smir agar mana bolalikdan bog'cha opamiz urushadi undoq o'tir bundoq o'tir maktabda ustozlardan gap eshitamiz uyda ota onamizdan gap eshitamiz endi kamiga psixolog endi bir oy davomida gaplashib masalalarni yechishda ba'zi bir joyda urishib javob beramiz ba'zi bir joyda kulib javob beramiz u insonni miyasi bu narsaga dosh berolmaydi uh, judayam ko'p agar kuzatgan bo'lsangiz kanalimda ham juda yam ko'p tarbiyaviy narsalarni uh, faqat uh, bir zum terapiya sekund terapiyalar bilan insonni kayfiyatini ko'tarish uh, bilan aforizmlar orqali tushuntiraman agar manda ham juda yam ko'p kuniga man uh, kerakli dasturlarni tashlashim mumkin lekin sizni o'qishga vaqtingiz bo'lmaydi chunki bu ikki ming yigirmanchi yil masalan onlayn kursda biz hali shu haqida ham gaplashamiz koronavirusmi yoki korona krizismi qanday qilib shu holatda butun dunyoda bo'layotgan глобальный mavzuda qanday qilib yengil chap berib o'tish mumkin va yana qanday kasblarni tanlasak qaysi kasblarda ishlasak bizda boshqa kasblarga nisbatan oldinda yurish bo'ladi va qanday qilib inson doim o'zini muvozanatini ushlab turishi mumkin va qanday qilib qandaydir jumboq bo'lsa yoningizda ota onangiz yo'q ustozingiz yo'q psixolog yo'q siz o'zingiz qarorni qabul qilishingizni o'rganishingiz kerak u onlayn kursimizda to'lovli kursimizda o'rgatiladi mana shu haqda sizlarga ma'lumot bermoqchi edim xudo xohlasa ertaga mana bugun kuzning sentyabr oyi mana tugab mana xudo xohlasa ustozlar bayrami birinchi oktyabr kuni ustozlar boringizga shukur ustozlar bor biz o'rganamiz ustozlar bor biz harflarni taniymiz ustozlardan minnatdormiz minnatdormiz hamda fortuna psixologiya kanaliga a'zo bo'lganlar yoki ko'zi tushib yoki adashib eshitganlar uchun ham minnatdormiz o'ylagan niyatlaringizga yeting oktyabr oyi sizga bilimlar eshigini ochsin oktyabr oyi siz bitirib ulgurolmagan sentyabrdagi ishlaringizni tezda boshlanishidayoq hal bo'lishiga yengilgina atmosfera bilan hayotingizga kirib kelsin hayotingizga va oilangizga farovonliklar tilaymiz lekin biz ham siz bilan suhbatlashayotganda tartib intizomlarga e'tibor berishingizni juda ham o'tinib so'raymiz shunda biz kelisha olamiz shunda biz savolingizga javob bera olamiz shunda biz bundan keyin ham g'oyibonami yoki yuzma yuzmi doim bir birimiz bilan topishib gaplashib turamiz avvalambor bizning bu kanalni asos soldik o'tgan yili mana hozir davom etib kelib turibdi qanchadir joyda kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz qanchadir joyda biz darsliklar audiolar tashladik man o'z kamchiligimni bilaman rus tilida qo'shib gapiraman asosiysi nima yaxshilar asosiysi man gapni tushuntirib gapira olishimda masalan men faqat kitobiy tilda gapirganim bilan kitobiy tilni ko'chaning gapi bilan to'g'ri kelmay ko'p gaplarni tushunmay qolamiz Men oddiy xalqning ichida o'zim ham oddiy xalqman o'sha so'zlar bilan aralashtirib gapiraman qo'ldan kelguncha to'g'irlayman deyman va'da beraman lekin bu va'dani ustidan chiqishim qiyin lekin albatta hali ham harakatdaman hali ham izlanishdaman Men nima demoqchiman bu gapim bilan biron bir gapni tushuntirib yetkazishning o'zi shu katta narsa agar siz biron bir insondan faqat kamchilik qidirsangiz faqat kamchilik topasiz chunki inson bu dunyoga yaraldimi nimani qidirs qidirsa o'shani topadi yovuzlik qidirdingizmi albatta yovuzlik topasiz yomonlik qidirdingizmi albatta yomonlik topasiz agar siz yaxshilik qidirsangiz yaxshilik yo'lida bo'lsangiz yaxshilarda bo'lsangiz siz albatta kerakli foydali narsalarni olasiz keraksizlarni udalit qilasiz biz doim audiolarimizda yaxshilar hamma o'z fikriga ega hamma o'z uz hayotiga o'zi hokim biz o'zimizni darsliklarimiz kattalardan olgan bilimlarimiz va so'zlarimizni sizlar bilan bo'lishmoqdamiz lekin bu degani bizning fikrimiz bilan ish yuriting emas sizga hayotingizga kerakli mos so'zlaringizni olishingizni va qolganini удалит qilib tashlashingizni iltimos qilamiz e, ya'ni o'zi quloqlaringizga tazim bo'lsin bizni eshitayotgan <laughs> bizni ko'rayotgan <laughs> <laughs> ko'zlaringiz nurga to'lsin ravshan bo'lsin qalbingizdan chiqayotgan niyatlaringiz yaxshi bo'lsa ezgu bo'lsa ilohim ijobat bo'lsin biz qancha psixolog bo'lib ishlaymiz biz qancha davom etamiz fortuna psixologiya bilan buni ham yaratganni o'zi biladi qanday holatda bo'ladi qanday holatlarda bo'lmasligi mumkin bu ham yaratganni xohishi bilan neki bu hayotimda erishgan bo'lsam yoki erishmagan yoki ushalgan orzuyim bo'lib ushalmagan orzularimiz bo'lgan bo'lsa ham barcha barchasi mehribon yaratgan egam qudrati bilan har bir savollarga berilgan javoblarda ham albatta yaratgan egamning qudrati bilan javob berishga harakat qilamiz barchangizni yaqinlashib kelayotgan 1 oktyabr ustozlar bayrami bilan tabriklayman albatta har bir insonning xonadonida kimdir qaysidir qarindoshi ustozdir u o'quvchilarga yo'l ko'rsatuvchi tartib intizomdan dars beruvchi hayot yo'lida qoqilmaslikni o'rgatuvchidir ustoz bu ikkinchi ota ona hisoblanadi barcha ustozlardan minnatdorman ustozlarimni boriga shukur va barchamizni ustozlarimizni boriga shukur hammangizni tabriklayman birinchi oktyabr sizga quvonch baxt bilimingizga bilim qalbingizga nur hayotingizga farovonliklar keltirsin mehribon aziz ustozlar sizlarga ta'zim bo'lsin shunday qilib doimgi oxirgi so'zim har bir ishimizdan yaratgan egam rozi bo'lsin yaxshilar ba'zida qattiq gapiramiz ba'zida o'ylamasdan gapiramiz ba'zida til besuyak tildan chiqib ketaveradi lekin yaratgan egam mehribon bo'lib tilimizdan kerakli so'zlarni chiqarishini so'rab qolamiz yaratganga hamdu sanolar bo'lsin sizga va bizga rahmatlar keltirsin inshaalloh sog' bo'linglar salomat bo'linglar birinchi oktyabr bilan qutlayman barchaga omad tilayman boy badavlat bo'lib o'ylagan niyatlaringizga yetib avvalambor sog' salomat bo'lib yurish barchamizga nasib aylasin rahmat